60 ta, 100 ta hisob bo'ladi. Endi donaga baribir 10 000 farqi bilan qo'yib aytilmasa bo'lmaydi. Va Instagramga qo'yilyapti arzon. Instagram obunachilarimiz ko'p. Ha, bo'pti, endi hurmatlar. Qancha ekan o'sha? Yangiliklar bor, ko'rsatamiz. Eng ходовой modellarimiz bu. O'shalar narxini chiroyli narxda qilib beramiz. Mana ko'ringlar, eng zo'r ketayotgan turgan narsalar. Bularimiz xullas Tojikiston, Qirg'izistonga yaxshi tortyapti. Narxini zo'r qilib beramiz. Oxirigacha ko'ringlar. Baribir qoraga ham, oqqa ham qilaveradida. Mana shu yaxshi yaxshi modellarimiz bor. Qani, mana ularimiz. Bambuk, XB. Xabali. Mana XB model. XBli 52 gacha размер li, aka. Ha. O'zi tushuntirib yuborasizmi deyman, ha? Birga yordam qilaman. Kelin, ha, kelinlar bo'pti. Ha, XB 52 gacha размер li XB, aka, narxi buniki 55 ming so'm, aka. 55 ming so'm. Оптом ga 55 ming so'm. Mana bunisi sal o'tib ha, beraman. Mana bu to'rttasi sal boshqaroq narx, aka, 60 ming so'mdan buni sal bo'ylari ham uzunroq qilingan. Xo'sh, mana davrimizga qarang, ranglarini, xullas, ranglari juda zo'r, materiallari zo'r. Qo'yinglar turibdimi? Kelinchaklar bor, rosa. Adibor necha bo'lsa beradi? 45 ming olasan, aka, mana shu tomon tepalarini olishaversan. Mana tomonlar hammasini Yo'q, 45. yo'q, Ha, mana 45 ming. 45 ming so'mdan qilib beraveramiz. Ko'ringlar. Mana buni arzonroq qilib beramiz, bambu ekan bular. 40 ming so'm, qilaylik. 40 ming so'm bo'lsin, ha? 40 ming so'mdan объём oladiganlar mayli 1000 so'm yana o'tib beraveramiz. 1000 so'm, 500 so'm deydi-ku. Endi ichkariga kiraylik, boring, ichkariga kiraylik. Narxi оптом mi, donami? Donagami? Donaga 80 ming so'mga sotyapsizmi yoki 75 ming? 70 ming so'm. Оптом ga, оптом ga. Оптом ga 65 ming so'm. Объём ga yana tushiladi ozroq. Объём deganda misol 50 ta, 60 ta, 100 ta hisob bo'ladi. Endi donaga baribir 10 ming farqi bilan qo'yib aytilmasa bo'lmaydi. Va Instagramga qo'yilyapti arzon. Instagram obunachilarimiz ko'p. Ha, bo'pti, endi hurmatlar nima? Оптом narxida beraylik bittasini. Bo'laveradimi? Bo'ldi, onajon. Qaysi birini ko'rsataylik? Ro'paradagini bitta ko'rsating. Hozir ayog'i yechib o'tib olay. Размер lari bor. Размер necha ekan? Mana Shundan bermaydi размер. Mana bitta ko'rib turing, bizgacha video qilib turamiz. Mayli, mayli, ha. Apa, оптом narxida bitta sizga bonus ketdi mana shu. O'rtoqlar, apamizga bermagan narxda sizlarga beramiz. Xullas, объём 50 ta, 60 ta olganlarga mana shu narsani, o'rtoqlar, 100 ta, 50 ta, 60 ta olganga 60 ming so'mdan qilib beramiz. Shu yerda o'zi 65 pachka sotilyapti. Donaga 70 ming sotilyapti, to'g'risi. O'sha hisobi. Mana shu eng ходовой modelimiz mana shu bo'lyapti. Mana ko'ringlar, ranglari juda ko'p. Barcha ходовой. Tojikiston, Qirg'iziston, Qozog'iston hamma joylar suyib olishyapti. Sababi bo'yi uzun, material XB bo'ladi. Lozimlari ham mana qora o'zidan bo'lgan mana. Maza qilib olib foydalanib kiyib, sotib foydalansa bo'ladigan narsa. Xullas, olinglar maza qilib, apamizga bittasini mana оптом narxda berildi. Объём ga 60 ming so'm, shu ozroq olganga 65 ming so'mdan beryapmiz. Misol 5 pachka, 6 pachka olganlarga. Misol bir pachkada 3 talik, 4 talik bo'ladi. O'sha hisob. Ko'proq olganga o'sha aytganimizdek 60 ming so'mdan qilib beryapmiz. Abdulboriy, mana bu ham rosa yaxshi ketadigan modelimiz. Juda zo'r narsa, aka. Necha puldan qilib beramiz ularni? 55 ming qilamiz. 55 ming so'm. Bo'ldi. Agar ko'proq olaman desa, yana 1-2 ming so'm. Tepada расцветка lari bor, aka. Расцветка larimizni ko'rsating, mana shularni hammasi o'sha расцветка si ketyapti. Omon bozorda eng bang'alashgan narsa mana shu bo'lyapti, yana bir marta aytamiz, ko'ringlar. Nimasi ham uzunda buni? Kimdan zo'r mana shu rangi? Uzun. Hali hamma bobda bu. Hamma bob. Uzun, tizzadan past, hamma joyda misol kalta emas, kelinlarga ham xullas yosh tanlamaydi. Tanishtirib o'tdik, o'rtoqlar, yana nimani qoldi? Mana narsani aytmabmiz. Necha puldan qilib beramiz bularni? 55 mi, 50 dan qilib beraylik bularni? Necha qilib beraylik? 55 ming so'mdan qilib beraveramiz оптом ga. 55 ming so'mdan оптом ga bo'lyapti. O'rtoqlar, xullas, ekranda nomer, aloqaga chiqsalaring, доставка butun respublika bo'yicha, SNG davlatlariga ham bor. Nima gapirmoqchisiz, Abdulbori? Biror narsa demoqchisiz? Tepadagi modelimiz qoldi, Tepadagi aka. model. Mana o'ngdagisi shu zo'r ketyapti, aka. Zo'r ketyapti. Zo'r ketyapti. Bittasini olaman endi. Modelni ko'rsataylik bitta, mana ko'ringlar modelni. Вообще zo'r Juda ketyapti zo'r mana shu model. turgan. Bu asosan shu размер i kelinchaklar bor. Shunaqa. Размер, ranglari zo'r. Turishi ham zo'r, ko'ringlar. Narxini necha pul qilib Narxini, aka, объём ga olishsa 53 qilib beraylik. 53, объём. Bo'ldi. 53 ming so'mdan sizlarga ketsa, bozorda boshqa narx sotiladi. 53 ming so'mdan faqat объём ga 100 ta, 50 ta olganlarga, o'rtoqlar. Bozor orasidagi arzon. Ranglarni bitta ko'rsatib yuboramiz. O'zingizga qo'yaman. Qilib qo'ying.